Salom dasturchilar. Agar Laravel va backend haqida foydali kontent yoqsa, like bosing va kanalga obuna bo'ling. Assalomu alaykum barchalarga. Sizlar bilan men yana Isroil Bazizbek. Videoni to'xtatib, kunduz kuni davom ettirishga to'g'ri keldi. Sababi, men aytib ketaman shu videoni shu qismida. AI modellarni tekinini ishlatganimiz hisobiga kechqurun unga bosim ko'p bo'ldi va AI ni javob berishi sekinlashdi va umuman javob bermasligi ham olib kelib qo'ydi. Endi bizda tekin bo'lgani uchun Google ham unchalik majbur emas bizga ishlatib berishga. Endi ko'ramiz, o'sha kodimiz mana qaranglar. Order agentimiz bor, o'sha yozilgan so'zlarimiz va toolimiz bor. Bu joyda mahsulotlarni qaytarib berish kerak. Ko'rasizlar, qaranglar. Do'konimizda ikki xil olma mavjud deb aytayapti. Birinchisi mana olma deb turib, ID 6 narxi 27 ming ekan. ID 8 narxi 42 ming ekan. Endi buni ko'ramiz, haqiqatan bizning ma'lumotlar bazamizda bormi? Olma. Mana 6 va 8 ID'larda demak ikkita olmamiz bor ekan. AI ham mana shu narsani bizga ta'kidlab aytib berdi. Bundan bilsak bo'ladi, tool nima qilib beryapti? Yana aytib ketaman. Toolga AI murojaat qiladi, mana name ni yuboradi AI va bizani xuddi API ga o'xshab u name parametrini ushlab olib, requestni ushlab olib, shunchaki database ni izlab bor bo'lsa qaytarib beryapti. Bo'ldi. Endi requestiga kelib ko'radigan bo'lsak, mana qaranglar. HTTP client 2 marta ishlagan. Birinchisida nima ishlagan, ikkinchisida nima ishlagan ko'ramiz. Birinchisida demak menga 2 kilogramm olma kerak deb turib, tekstida sen meni do'konimda hokazo deb aytilyapti. Bu yerda birinchi promptimizda agent ishlayapti, ikkinchisida u bilyapti nima qilish kerakligini, search productsni ishlatish kerakligini angladi. Chunki unga mahsulot haqida so'radi va ikkinchi marta murojaat qilganida bizani tool'imizga murojaat qildi mana. Va bizning tool'imiz bergan javob. Ko'rishlar mumkin, nima deb aniq qilgan mana. Name berish kerak bo'lgan va u search productsni ishlatgan va u o'ziga kerakli qiymatni qabul qilgan mana. Ikkita produkt qaytgan, adashmasam mana ID 6 va ID 8 da qaytgan. Va u buni ko'rib, mana bu yerda o'zi mana bergan anaqasida ko'rishlar mumkin, olma deb turib izlagan. U nimadan kelib chiqadi? Bu tekstdan kelib chiqadi. Mana bu masalan banan deydigan bo'lsak, u banan deb izlashni boshlaydi. Ya'ni biz yozgan API'imizdagi deylik, API sifatida tushuntiraman. Qaranglar, rasmiylashtiraylikmi deb aytayaptilar. Qaranglar, balki banan yo'qdir bizda. Va ko'rasizlar, bananimiz yo'q ekan. Buni ham keysini olib ketishlar kerak bo'ladi. Chunki AI hozir anglamayapti. Bizning ma'lumotlar bazamizda yo'q bo'lsa, yo'q deb degan narsani bu tushunmadi. Biz unga tushuntirmadik chunki. Izlab topasan, yo'q false bo'lsa degan narsa menimcha yozilmagan bu joyda. Yozilmagan ekan. Menimcha yozib qo'ysa mana font true bo'lsa mahsulotda bor bo'ladi, aks holda mahsulot topilmadi degan xabar berdi deb aytganmiz. Aks holda demaylik. Font false chiqsa mahsulot topilmadi degan xabar berdi. Biz bunga qat'iy tushuntirmasak, aytganimdek, AI'imiz sal sayozroq o'ylaydi. Mana bitta messej ham berib qo'yaylik, mana mahsulot topilmadi deb. Kuzatamiz. Banan topildi. Bu joyda demak kontekstimizni to'liq tushunmayapti. Bu narsani tushuntirish kerak. Boshdan oyoq qilib qaranglar. Buni hozir yozib ko'raman. Search product tool da found false kelsa, bu mahsulot topilmadi degani. Bizda bu mahsulot mavjud emas deyish kerak deb biz bunga to'liqroq aytamiz va siz buni toolni ichida ham ta'kidlab ketishingiz kerak bo'ladi. Found true bo'lsa mahsulot bor bo'ladi, false bo'lsa mahsulot topilmadi degan xabar berdi deb yana eslatamiz. Kelinglar endi yana bir marta urinib ko'ramiz.
Do'konimizda mavjud deb aytyapti, lekin keling bu ildizini izlaymiz. U bizga nima deb request berdi? O'zi bizning toolimiz nima deb javob berdi? Shubhali, chunki u yo'q deb aytish kerak bo'lgan narsani mana banan. Qaranglar, found true qaytargan ekan. Bu joyda demak, mani yozgan kodim noto'g'ri bo'lgan. Mana bu narsa ishlamagan, produkt bo'lmasa is empty deymiz. Is empty bo'lsa, ana bo'sh bo'lsa, ana ko'rdinglar? Xatoliklar bo'lib turadi. Limitimizga yetib kelibmiz. To'xtanglar, men keyinni almashtiraman. Keyinni almashtirdim. Endi ko'ramiz. Responsi nima deb javob beradi. Mana ko'rasizlar, uzr, bizda bu mahsulot mavjud emas. Hozirda do'konimizda banan topilmadi. Ko'rishlar mumkin. Biza kontekst qanchalik to'g'ri va nima deydi, to'liqroq bersak, shunchalik yaxshi bo'ladi va kodimizga ham e'tibor berishimiz kerak. Endi nima qilamiz? Yana bitta narsani ko'rsatib beraman. Conversation, ya'ni remember conversationni sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Bu nima degani? Yozishgan xabarlarni saqlab borish. Hozir AI bu narsani saqlab bormayapti. Mana bu joyda mana conversations degan tablelar bor, ko'rib turibsizlar, lekin bo'm-bo'sh. Biz remember qiladigan bo'lsak, bu mana shu har bir yozishmani saqlab boradi va AI ga qaytarib yozadi. Ya'ni siz unga chatda davom ettirmoqchi bo'lganingizda AI ni bilasizki, esidan chiqib ketishi mumkin. Undan oldingi yozishganlarimiz. O'shani eslatib turadi yoki mana shu maqsadlarda ishlatamiz. Bo'lmasam conversationni endi asta ko'ramiz. Ana bo'lmasa kelinglar, remember mana bu joyda aytibdi. Remember qilish uchun mana bu trade ishlatishing kerak deb aytibdi va vendor publish at some commands migration, ya'ni migratsiyalarni yaratib olishing kerak, uni migratsiya qilib olishing kerak deb aytibdi va mana bu ishlatayotgan joyini qaranglar mana. Remember conversations degan trade chaqirishimiz kerak. Bu o'zi bilan kerakli model metodlarni olib keladi. Mana bu joyga chaqirib qo'yamiz va buni chaqirib qo'yamiz va bo'ldi. Endi buni ishlatish uchun buni ichida metodlar bor. Mana for user, ya'ni conversation userga bog'lanadi. Ya'ni relation qilib bog'lanadi. Biz uni conversations, agent conversations degan tableda ko'rdik, user ID bor edi. Va this conversation userda mana bu demak userimiz tenglanadi. Shu for user qilgan userimiz tenglanadi atributga. Keyin u kerakli joylarda ishlatiladi. Endi ishlatish qanaqa bo'ladi? Order controller yo'q, controllerga kiramiz. Shunchaki bunaqa qilib ishlatmaymiz. Kelinglar, men userni o'zi odatda buni qayerdan olasizlar? Bu userni ro'yxatdan o'tgan user yokida o'zingizlarning logikalardan kelib chiqib olasizlar. Men hozir birinchi user oldim, sababi meni ma'lumotlar bazamda bittagina user yaratib qo'yganman. Mana Azizbek degan defaultni user bor. Shuni olgin deb aytib qo'ydim. Sizlar endi o'zingizlar logikalardan kelib chiqib userni olasizlar. Aus user deb yozib qo'yaman masalan. Endi buni prompt berishdan oldin mana for user degan metodni ishlatib, shu kerakli userni berib yuboramiz. Yaxshi. Va hozir buni ishlatsam, qaranglar, buni ishlatamiz. Mana start qilamiz. Limitim tugab qolmasin. Aytadi, uzr, bizda bu mahsulot banan mavjud emas deb turib ana qotdi. Endi conversationni saqlab qolishdan maqsad nima deydigan bo'lsak, qaranglar, buyurtma yaratayotgan paytimizda deylik, biz aytamiz, menga 2 kilogramm banan kerak dedik-da. Bo'ldi, 2 kilogramm banan bizga hisoblab berdi. To'xta dedik, menga yana 1 kilogramm olma qo'shib yubor desangiz, u nima qiladi? Hozir conversationni saqlamasak, u 2 kilogramm banan so'raganimiz esidan chiqib ketadi. Nima qiladi? Bu yoqqa keladi. Bo'ldi, 1 kilogramm olma ekan deb hisoblab ketadi. Yana qo'sh deganni u nima qiladi? Anglamay qolishi mumkin. O'shaning uchun conversation saqlaymiz. U oldin biz banan so'raganimizni ham bilib turadi. Hozir olma so'rayotganimizni ham biladi-da, общий hisoblab berish kerak bo'ladi. O'shaning uchun biz nima qilishimiz kerak? Chatni saqlab borishimiz kerak. Hozir bu narsani qildik, mana. Ko'rayotgan bo'lsanglar, mana agent conversations degan tableimizga ma'lumot tushdi. Mana ID yaratilgan, user ID'si 1, banan sotib olish istagi mana. Ko'rasizlar, ana istagimizdan ham yozib qo'yapti. Mana bu joyda ko'rishlar mumkin. Menga 2 kilogramm banan kerak deb aytganman. Bu yerda istagimni demak o'zi bilib AI yozib qo'yapti va conversation message'lar bor. Bu yerda ikkita message turi bo'ladi. Birinchisi mana roliga qaraydigan bo'lsangiz user, ikkinchisi assistant va qaysi agentdan bo'lgani.
Ya'ni buni user so'radi, kontentini ko'rasizlar. Menga 2 kilogramm banan kerak deb so'radi, qolgan narsalar bo'm-bo'sh. Va AI'imiz javob beryapti. Mana uzr, bizda bu mahsulot banan mavjud emas deb turib, qaysi toolni ishlatganini ham mana yozib qo'yapti. Mana search products toolni ishlatgan. O'ziga kerakli ID'lar bilan saqlanyapti bu joyda, reasoning ID va tool nima rezultat berganini ham saqlab qo'yapti mana. Search products qaytardi, mana found false ni productsni bo'm-bo'sh qilib qaytardi. Mahsulot topilmadi. Result ID null. Ko'rishlar mumkin, token qancha ishlatyapmiz, bu yerda qaysi AI model ishlatyapmiz, hammasi saqlanib borilyapti. Bu narsa kelajakda o'zi uchun ham kerak bo'ladi. Endi bu chatni qanday qilib davom ettiramiz deydigan bo'lsanglar, birinchidan biz mana bu UI ga chiqarishimiz kerak. Conversation ID ni Conversation ID degan properties bor. Mana bu joyda ko'rishlar mumkin mana. Bu yaratilgan payt o'shanga tenglanadi. Biz ichidan chiqarib olishimiz mumkin. Va bizga nima qilamiz? Continue degan metod yaratib olishimiz kerak bo'ladi. Continue deb. Bu ham request qabul qiladi. Request qabul qiladi, validatsiya qilamiz. No, sal bo'rtib ketdi, shu yergacha olaylik mana. Conversation ID talab qilamiz va message talab qilamiz. Endi userimiz o'zimizda bor va bitta bu yerga kelamiz. Mana bu joyni dokumentatsiyadan ko'rsatolman, sababi sizlar ham dokumentatsiyadan olasizlar baribir ham. Shuning uchun topish oson bo'ladi. Shunchaki boyagi narsa takrorlanyapti, lekin for user o'rniga continue ishlatib, buni ichida qaysi userga belgilanib ketyapti. Bo'ldi, mana buni olamiz. Response for user ishlatmaymiz-da, continue ishlatamiz. Mana continue va birinchi parametr sifatida nima so'ralyapti? Conversation ID va ikkinchi parametr sifatida user so'ralyapti. Qaysi user davom ettiradi degan ma'noda. Promptiga o'sha xabarimiz ketaveradi. Va yana return response, conversation ID qaytarib qo'yamiz, response qaytarib qo'yamiz, bo'ldi. API fayliga kiramiz. Buni continue qilamiz va buni ham continue qilib qo'yamiz. Bo'ldi. Mana o'zi continue'im tayyor. Qaranglar. Uzr, bizda mana yana bir marta so'raylik mana. Ko'rasizlar, kechirasiz, bizda mahsulot mavjud emas. Hozirda do'konimizda banan topilmadi deb aytayapti va conversation olamiz. Va shu conversation uchun dedik. Tushunarli. Unda olma kerak deymiz. Ana tushunishlar uchun u birinchi safarida banan yo'qligini aytgan. Bizda olma mavjud, quyidagi variantlar bor deb turib, mana yana bananlarni beryapti, olmalarni beryapti. Ya'ni u undan oldingi chatlarimizni o'qib oladi. Buni biz ko'rishimiz mumkin. Request ichida mana 1 sekund oldin bo'lgan, continue bo'lgan. HTTP klient ketyapti. Mana bilan o'chirib tashlaylik. Studio tursin. Tushunarli, unda olma kerak deb aytdik. Bu joyda olmani izlab, bu kontekst toolni ishlatgan variant ekan, mana. Beruvchisan va hokazo. Bu joyda model generation function shu narsalar ketyapti va bu yerda yozilgan xabarlarimiz bor va qisqasi kontekstimizni u bilyapti, o'qiyapti, qayerda nimaligini biladi. Va biz bu chatni davom ettirsak bo'ladi yoki yangi chat yaratsak ham bo'ladi. Bu narsa shunaqa ishlaydi. Conversation saqlab olish bu maqsadga qarab ishlatiladi. Agar saqlab olish kerak bo'lsa, saqlab olamiz. Hozirgi bizning holatimizni saqlab qolish kerak. Va undan tashqari yana shu qismida men ko'rsatib ketaman. Streammi, ya'ni real time javob berish. Hozir qaranglar, masalan, oddiy GPT ga kirsam, salom desam, qaranglar. So'zlar, ya'ni birdan hammasi paydo bo'lib qolmaydi-da, mana qaranglar, bizning responsimizni qaranglar. Bossam, turib birdan keladi respons ko'rayotgan bo'lsanglar. GPT qanaqa javob beryapti? Salom deb mana bu so'z chiqib, keyin orqasidan masalan harfma-harf chiqyapti yoki so'zma-so'z chiqyapti. Mana shunaqa kelyapti. Ya'ni birdan hammasi paydo bo'lib qolmayapti. Mana shu narsa ham bor. Bu narsani qilsak bo'ladi, juda ham oson. Buni qanaqa qilamiz? Keyin mana bu stream degan izlab ko'ramiz. Streaming mana.
oxiriga stream qo'yib yuborsak, bu bizga stream tarzida javob beradi deb aytayapti. Hozirgi holatimizda xuddi shu continue'ni olamiz, pasrovga qo'yamiz. Buni stream deb aytamiz. Bunga ham conversation ID berishimiz ham mumkin. Xohlasak, nullable qilib turamiz. Yo'q, mayli, shunaqa. Conversation ID berib turaveramiz. Bu yerda biz bu tartibda qaytara olmaymiz. Bu narsani nima qilib qaytaramiz? Response-ni to'xtanglar mana. Stream qilib turib qaytarishimiz kerak ekan. Stream va ichiga nima berishimiz kerak? Promptni berib yuborishimiz kerak. Mana stream prompt. Demak, continue bo'lmaydi. Prompt bo'lmaydi. Obyekt yaratib olib, mana bu joyda stream response o'zini qaytaradigan qilamiz. Stream ichiga nima qilamiz? Message berib yuboramiz. Request input message for user metodi bor bo'ladigan bo'lsa, to'xtanglar, bitta for user hozircha ishlatmay turamiz. Mana bu joyda bo'lishi mumkin. Agar bo'lsa ham mana va bo'ldi. Keling, endi buni ishlatib ko'ramiz. API faylimizda stream bu chat stream bo'la qolsin. Qanaqa javob berishini sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Post metodda bo'lib turaversin, stream qilamiz va shu tartibda javob bersin deymiz. Endi xuddi shu ma'lumotlarni olamiz, mana bu joyga yozib qo'yamiz. Mana conversation ID berib, shuni stream tarzida davom ettiramiz deb aytamiz. Qaranglar, ko'rasizlarmi? Qanaqa natija bo'lganligini. Ya'ni stream tarzida kelishni boshladi. Birinchi bu pastdan yuqoriga keladi, qaranglar. Stream start bo'ldi deb aytayapti. Undan keyingi xabarda olma, ya'ni izlanyapti. Bu joyda tool ishlatilyapti. Argument sifatida. Uchinchisida tooldan kelgan javobni olyapti. Tool result, ya'ni toolning rezultatini olyapti. Bu yoqlarga kiradigan bo'lsak, qaranglar mana. Text start bo'ldi, ko'rasizlar? Text delta deb turib, bizda olma mavjud, quyidagi variantlar bor deb turib, mana bu yarimidan kelgandan keyin text to'xtab qoldi va bu yog'idan davom etadi mana. Narxi mana shuncha va davomi bu yoqda. Ya'ni bu shunaqa ishlayaptiki, birdan hammasi chiqmaydi, qism-qism bo'linib chiqyapti bu joyda. Siz buni front-end tomonida integratsiya qilganingizda mana shu tartibda o'sha chat yozgandek bo'ladi. Mana bu yozgandek integratsiya bo'ladi mana. Nima gap deymiz? Xuddi shunaqa chiqaziladi. Va siz botlarni mana shu tartibda nima qilsangiz bo'ladi, boshqarsangiz bo'ladi. Endi nima qilamiz? Mana ishga ketadigan vaqtim bo'lib qoldi. Davomini kechqurun olishga harakat qilaman. Sizlar buni sezmaysizlar ham. Endi bu yog'iga asosiy narsa to'liq kodni men ko'rsatib beraman, shu qanaqa ishlashligini. Xo'sh, mayli, kelinglar, loyihani ishlashini ko'ramiz. Hozir tayyor promptlarni, ya'ni kodlarni yozib qo'ydim. Kelinglar, bitta zakaz berib ko'ramiz mana. Start order qilamiz. Menga 2 kg olma kerak deb aytdim. Yaxshi, bu aytayaptiki, olmaning ikkita turi bor. 27 minglik va 42 minglik deb so'radi. Endi biz continue qilamiz o'sha chatni va aytamizki, nomer 1 deb. Ya'ni bu yerda ko'ramiz hozir. Birinchi nomerdagi 27 minglik edi va undan 2 kg oladigan bo'lsangiz deb hisoblab beryapti bizga. Endi buyurtma yaratish xohlaysizmi yo'qmi deb so'radi. Keling, ha deymiz. Buyurtma yaratildi, order 13 deb so'ramoqda. Ko'rishlar mumkin, product ID 6. Endi ko'ramiz, product ID 6 da nima bor. Olma bor, mana 27 minglik olma. Va undan ikkita endi olgan bo'lsa, endi kilogrammiga hisoblaydigan bo'lsak, mana shuncha summa chiqadi, o'sha 56 ming o'sha summa chiqadi. Va bizani loyihamizni mohiyati shunday edi. Bu qanaqa ishlashini endi sizlar bilan ko'rishimiz kerak bo'ladi. Stream o'sha aytganimdek stream bo'lib ishlaydi. Qaysi nima qanaqa mana receive bo'lib keladi bu joyda tushuntiradi sizga mana delta
Bizda deb turib boshladi. Olma mahsulotining 2 turi mavjud deb turib mana bu ham boshladi. Endi men sizga mana promptlar qanaqa to'liq yozdirilganligini ko'rsataman. Mana instruction degan sintaksi bor PHP'da. Siz buning ichiga stringni yozsangiz bo'ladi va kengroq stringlarni bemalol yozsangiz bo'ladi. O'shaning uchun shu narsa ishlatilgan va buni ham o'zini sintaksi bor. Masalan, bunaqa qilsam qizarib qoladi. Xo'p, bu joyda mana ko'rishlar mumkin. Muhim narsa, albatta bundan izlab top. Ikkinchisi, found false bo'lsa, kechirasiz, mahsulot bizda yo'q deb aytasan. True bo'lsa, natijaga qarab mahsulotlar borligini aytasan. Qoida 3-da qaranglar. Miqdor ko'rsatilmagan bo'lsa, so'ra, masalan 1 kilogramm, 2 dona kabi miqdorlarni aniqlab ol deb aytilgan. Qoida 4-da oxirida masalan hisoblab ko'rsatish formulasi, mahsulot nomi, miqdori ko'paytirilgan narx jami chiqazib ber degan. Boyaga ko'rdinglar. Hisoblab chiqazib berdi o'zi o'sha narsa. Agar mana ha yoki yo'q deb so'ra, ha bo'lsa deyapti. Create orderni chaqir, bu toolimizni. Agar yo'q desa, yana aniqlashtir deyilgan. Qoida 5. User ma'lumotlariga mana qaysi userligini biz bu bilyapti. Mana bu joyda buyurtmani ko'radigan bo'lsa, user ID 1. O'z user ismimiz bitta edi. Mana bu shunchaki mana yuqorida user deb turib, this conversation userga tenglanadi. O'sha mana bu metod orqali, for user orqali biz metod ishlatdik-ku. User ma'lumotlarni berib qo'yamiz. U tushunishi uchun kimga buyurtma yaratayotganligini va muloqot uslubi. O'zbek tilida samimiy va qisqa gapir. Narxlar so'm bilan ko'rsatib ber va emojilar ishlatib chiroyli formatlash qil deyilgan. Mana bu joyda ham ko'rishingiz mumkin. Stikerlar ishlatyapti, masalan, keyin yoki kulgan stikerlar ishlatadi, shunaqa narsalar ishlatadi. Qoida 7 create order chaqirishda faqat o'sha mahsulotlarni bizdan tooldan topib, mana example sifatida ham berib qo'yganman. Uni ichidagi IDlarni ishlat degan ma'noda ketgan. Hech qachon o'zingdan ID topma. Xullas, maqsad AIni o'zini o'ylashini kamaytirish, qisqartirish bizani logikaga kelganda. Sababi u o'zi qayerdandir produkt ID topib nimadirlar qilib qo'yishi mumkin. Qoida 8da endi bu joyda buyurtma tasdiqlagach qabul qilindi, siz bilan bog'lanamiz deb aytasan deyilgan va mana bu joyga yaratilgan order ID ko'rsatiladi. Ko'rasizlar mana. Order ID 13 ko'rsatilyapti. Yana eslatma sifatida yana aytilyapti, mana shu mahsulotlarga tayangan deb turib. Create order kiradigan bo'lsak, foydalanuvchi tasdiqlagan buyurtma yaratadi. Adashmang, IDni o'zing yaratma deb yana so'ralyapti. O'sha mahsulotlardan kelgan IDni ishlatgan deb so'ralyapti. Bu yerda sxemamizni qaraydigan bo'lsa, user ID keladi, product ID, quantity keladi. Bu yoqda easy kelgan ma'lumotni yaratib, shunchaki qaytarib beryapmiz bo'ldi. Order IDni qaytarib beryapmiz bo'ldi. User IDni biz AIga o'qitganmiz, mana bu joyda user IDsi bor. Keyingisi o'zi bu narsa o'zimizda bor edi. Mana bu joyda ham sal to'liqroq qildim, ya'ni IDlarni adashtirib qo'ymasligi uchun. Bu joyda masalan searchda mana shunaqa chiqadigan bo'lsa, produkt IDga 6 yubor deb yana o'qitilyapti. Mana bu joyda mana shu narsada tushuntirib yana yozib berilgan va datani ham ko'rganman. O'sha narsalar va buni ishlashini ko'radigan bo'lsak, juda ham easy va biz xohlagandek narsani beryapti. Buni yana ham takomillashtirsanglar bo'ladi. Endi bitta narsa qilamiz, bunga chat qo'shamiz, ya'ni web ko'rinishida keldi chat qo'shib ko'ramiz. Buni men tayyor AI yozdirtiraman. Xo'sh, endi aytdim, AI ga yozdirtiraman deb turib, mana welcome blade ga yozdirtirdik. Bu UI qismi, front-end qismi desak ham bo'ladi. To'g'ridan-to'g'ri API bilan ishlagan va bu yerda mana ko'rishingiz mumkin, oddiy UI qismini mana ko'rsataman. Ko'rib turibsizlar mana. Endi bu joyda mana ikkita endpointimiz bor, start bor va stream bor. Startda chat start bo'ladi. Undan keyingi holatimizda u streamni olib ketaveradi. Pastroqqa tushamiz. Mana bu joyda tayyor promptlar yozilgan. Mana bu narsa mana birdan bossanglar mana shu ketadi. Xo'p, undan ham pastrog'ida append message bor, show typing, ya'ni yozayotgan paytini bu ko'radi. O'sha kelgan mana syncing bo'layotgan bo'lsa, demak o'sha typing bo'layotgan bo'ladi deb turib, streamni ichidan o'zi yechib oladi. Streamni ko'ruvdik, postmandan kelganligini qanaqa qisma-qism keladi, birdan hammasi kelmaydi.
Masalan, sizga tegishli deb masalan shundoq yozib ketadi, o'sha narsani usha oladi. Send message'imizda bu yuborish qismi. Qaranglar, bu yerda agar conversation ID bo'lmasa deyapti. Start message bo'lsin deyapti. Ya'ni start qilamiz chatda deyapti conversationni. Agar bo'ladigan bo'lsa streaming qilamiz deyapti. Mana bu joyda mana headerda accept, demak text event stream berilyapti serif tokenlari bilan. Va u narsani ushlab olib, mana stream end bo'ladigan bo'lsa chatni yopamiz, text delta bo'lsa tekstga chiqazamiz deb turib, o'zini o'sha kelgan shablon asosida yozilgan. Endi kelinglar shuni bir ishlatib ko'ramiz. Masalan, menga 1 kg apelsin kerak deb yozadigan bo'lsak, AI'mizani javob berishini kutamiz. Aytganimdek, biz tekin modelini ishlatyapmiz. Bu degani responsimiz sekin bo'ladi. Ayniqsa kechqurun bu juda ham sekin bo'lar ekan. Men mana shu videoni olaman deb kechqurun ishlatishga to'g'ri keldi va juda sekin. Lekin kunduz kuni ishlatsanglar, bemalol ishlab beryapti mana shu model. Mana shuni o'zida ham sekin bo'lsa ham javob keldi. Qaranglar, qaysi birini tanlaymiz? Birinchisini tanlaymiz deb aytamiz. Yaxshi, bizda chiqdi. Endi tasdiqlaymiz. Ko'rishinglar mumkin, buyurtma 24-yaratildi. Mana ko'rasizlar, apelsin 38 mingdan 1 kilogramm olganmiz va bu databasega tushganligini ham ko'rishinglar mumkin. Mana 24-ID, birinchi mahsulot IDsi. Produktga kiradigan bo'lsa, apelsin mana 38 minglik. Mana shu tartib chatimiz. Mana o'ylanishini ham ko'rasizlar. Masalan, yana 1 kg apelsin. Yana 1 kg apelsin deymiz. Nima qildi? Juda sekin javob berishini ko'rasizlar. Lekin shuni ham yaxshi, yana o'sha apelsinni olasizmi deb turib, ya'ni o'zi kontekstni bilib, bemalol davom ettirib ketyapti. Ya'ni mana ko'rdinglar, buni kodini men описаниеga qo'yib qo'yaman. O'sha yerdan bemalol front-endini ham, back-endini ham olib, o'zinglar uchun o'rganish maqsadida olsanglar bo'ladi yoki bilmadim ishlatasizlarmi. Asosiy maqsadimiz bu joyda agent qanaqa ishlaydi bu joyda, mana order agent aytganimdek bu yerda instruction bor va bu toollarni ishlatadi. Toollar buni qurollari hisoblanadi. Ya'ni mahsulot izlash uchun quroli bor, buyurtmani yaratish uchun quroli bor va uni kerakli paytida ishlatadi. Qisqasi juda ham oson AI'lar bilan ishlash. Bu kutubxona juda ham zo'r chiqibdi. Men o'zimga yoqdi. Bu narsani real loyihalarda ham asta-asta ishlatamiz. Lekin pullik AI ishlatadigan bo'lsangiz, anchagina unumdorligingiz oshadi. Bundan ham tezroq bo'ladi va yana bitta narsani aytib ketaman. Bu faqatgina tekst bilan ishlamaydi. AI ga kiradigan bo'lsanglar, bu yerda mana ko'rib turibsizlar. Rasmlar bilan ishlaydi, audiolar bilan ishlaydi, transcriptionlar bilan ishlaydi, ya'ni re-ranking bilan ishlaydi. Hokazo. Buni funksionalligi ko'p. Men shunchaki bir qismini sizlarga ko'rsatib berdim. Qanaqa qilib ishlatiladi, o'zi qanaqa, masalan, ba'zilar bo'ladi, vaqti bo'lmaydi bu narsani test qilib ko'rishga. Mana sizlarga men o'zim yozib, amalda qilib ko'rsatib berdim. Agar qiziq bo'lsa, masalan, Laravel Docs kiramiz. AI SDK ga kiramiz. Mana bu joyda masalan siz ko'rishingiz mumkin attachment, ya'ni fayllarni qanaqa yuborsak bo'ladi, streamingni ko'rdik hozir, broadcasting qanaqa, queue'lar bilan toollarni qanaqa ishlatiladi, mana bu joyda bor. Mana audio bilan. Masalan, ovozli xabar yuborasiz, u nima qilib beradi? Tekst ko'rinishiga ag'darib beradi yoki aksi. Mana bu joyda mana voice qilib bersa mana shu narsani deyapti, voice modelini beryapti. Buning uchun menda masalan voicelar bilan ishlash uchun modelim yo'q. Sizda bor bo'ladigan bo'lsa, bemalol ishlab ko'ring. Bu kutubxona siz uchun hamma narsani tayyor qilib berishgan. Sizlar bilan Isroil Bazizbek bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Yana qanaqadir AI bo'yicha nimadir kerak bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga yozishingiz mumkin. Albatta o'qib javob beramiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.